Aziz vatandoshlar, mototsikl sotiladi. Sizlarga mana yangilik. Jupiter 3. Bu ham sotiladi. Planeta 4. Bunisi lonkalari bilan. Bunisi o'zi minib yurgan, bu tayyor. Tepkida yuradi, dinamket. Bunisi 6 volt. Qo'sh Jupiter. Sotiladi, akalar. Kim qiziqsa agar, срочный aloqaga chiqinglar, срочный sotiladi. Bu ham sotiladi. Bu Planeta 5. Uchovi birdaniga sotiladi, akalar. Planeta 5 bilan Jupiter 3 ni yurgizib olaman deganlar, buni ham tayyor qilib qo'ydik hozir. Kamchiliklarini qilib, karburator qo'yib, глушитель qo'yib yurgizsa bo'ldi, tamom. Yuradi, tayyor. Xo'p, Planeta 5. Holatlari zo'r, balonlari yaxshi, balonlari tishlik. Holati yaxshi. Срочный ga sotiladi, akalar. Bunisi 4. Planeta 4. Kim qiziqsa, akalar, срочный aloqaga chiqamiz, akalar. Telefon nomerlarimiz 93 164 35 92. Срочный sotiladi, akalar. Bu yerda 4, bu yerda Jupiter 3, bu yerda Planeta 5 sotiladi, akalar. Uchalasini narxi 11 million so'm. Yana ozgina kelishiladigan joyi bor. Arzon qo'yilishini sababi uchalasi tezroq sotilishi uchun. Tezroq sotilsa, bankdan kredit olganmiz, shuni yopish kerak. Nomerlarimiz 93 164 35 92. Uchalasi birdaniga sotiladi. Kimda kim qiziqsa, aloqaga chiqasizlar. Faqat kechki 8 dan keyin bezovta qilish yo'q, akalar.